Dini idorada bir kuni bir yigit keldi. Yosh yigit ishi yurishmay qolganidan, oilasi juda qiyin ahvolda ekanligidan, o'zi ibodatlik, namozxon bo'lishiga qaramasdan hech ham ishi yurishmaganligidan xafa bo'lib keldi. Hatto shu darajaga boribdiki, o'zini joniga qasd qilishlikkacha tayyor bo'lib qoldi. Lekin Alloh bir hidoyat solib, bir ahli ilm bilan suhbat qilib, keyin bu ishni qilay deb mana oldimga keldi. Suhbatidan Alloh o'zi meni kechirsin, u yigitni ham Alloh gunohini kechirsin. Suhbat asnosida yigit Allohdan xafa bo'lyapti. Namoz o'qisam bermayapti. Hech narsa bo'lmayapti, ishim yurishmayapti, hech narsa qilmayapti. Nimaga menga bermayapti deyapti. Qarz ustiga qarz va hokazo. Men gaplashib o'tirib aytdim. Aziz birodar, farzandingiz bormi desam, bor dedi. Alloh saqlasin, agar farzandingiz qon kasali bo'lib qolsa. Yosh go'dak qon kasali bo'lib qolsa. Tabib, doktorlar qon berma deb sizga uqtursa. Siz bilasizki, shu bolangizga qonni bersangiz bolaga zarar qiladi, hayotiga zarar qiladi. Lekin bola buni tushunmaydi. U bolalarcha o'ylaydi. Sizdan kelib so'rayapti. Jon dada, bir dona qon bering deyapti. Uyingizda qancha qon bor? Yuragingiz oqib turibdi, bolangizga qonni bergiz kelib. Lekin bermaysiz. Aytasiz, jonim bolam, shu senga zarar qiladi, bera olmayman. Shunda bolaning ichki hissiyotini siz bilmaysiz. Bola otasini yomon ko'radi. Bitta qonni qizg'andi deydi. Lekin otani bermasligi uni yaxshi ko'rishi, sevishi, mehribonchiligi edi. Siz Allohdan so'rayotgan ne'matlarni sizga xuddi qon kasalligiga uchrab qon so'rayotgan odamdek emasligingizni qayerdan bilasiz? Ehtimol siz so'rayotgan narsa sizga zarardir. Ehtimol vaqti emasdir. Shuning uchun siz Allohdan xafa bo'lmang. Allohga shukr qiling. Demak, Alloh taolo sizga boshqa yaxshilikni ravo ko'ribdi. Hech qachon Alloh taolo bilan janjal qilib bo'lmaydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo astaezu billah ud'uuni astajib lakum. Men deya duo qilib so'raylar, men beraman dedi, va'dasi bor. Lekin banda shoshilib qo'yadi. Agar chin yurakdan duo qilib kutib tursa, Alloh so'raganini beradi, agar banda shoshilmasa. Alloh taolo shoshilmaganlarga beradi. Shoshilib qo'ysak qiyin bo'ladi. Shoshilmasdan kutib turishimiz kerak. Albatta beradi. Agar bermasa, demak bu so'ragan narsamiz bizga yaxshilik keltirmaydi. Uni o'rniga bizga oxirat uchun Alloh boshqa yaxshilikni bergan bo'ladi. Shuning uchun ham Allohga shukr qilib, har bir holatimizda Alloh bizni sevishini, Alloh bizni ko'rib turishini, Alloh bizga ne'matlarini ko'p-ko'p berishini bilib bormoqligimiz kerak.